Assalomu alaykum, hurmatli yoshlar. Bizni onlayn biznes kursimizga marhamat. Bugun sizlar bilan qiziqarli mavzularda gaplashmoqchiman. Xususan, pul topish asosiy emas degan tezisni sizlar bilan muhokama qilmoqchiman va xususan ma'lum bir muvaffaqiyatga erishgan, qaysidir ma'noda buyuk desak bo'ladi, tadbirkorlar qanday qilib o'zligini moddiy maqsadlari yoki boshqa maqsadlarini prioritet asosida asosiga solishadi. Xususan mana biznesda pul topish uchungina biznes qilamizmi yoki boshqa maqsadlarda ham biznes qilamizmi? Bu juda ham manimcha ko'p hozir tarqalgan va muhokamalarga sabab bo'layotgan savol. Shuning uchun mana birinchidan men o'zimni sizlarga tanishtirmoqchiman, o'zimni qiladigan faoliyatim va bir nechta mavzuda sizlar bilan bugun muhokamada suhbatda bo'lmoqchiman. Qani ketdik. Umuman mana O'zbekistonda universitetni bitirganimdan keyin do'stlarim bilan birgalikda bir nechta biznes loyiha ochdik. 2006-yilda Buyuk Britaniyadan qaytib keldim, ikkinchi magistraturamni bitirganimdan keyin o'zimni oldimda savol turdi. Hikmat, nima bilan shug'ullanasan? Maqsading qanaqa? Nima uchun o'zi chet elda o'qiding, mahalliy universitetda, diplomatik universitetini bitirganman? Ya'ni yaxshi, muvaffaqiyatli universitetlarni bitirib, hayotda keyingi qadamlaring qanaqa degan savolni o'zimga berishni boshladim. Va shunda oldimda ota-onamni, o'zimni, aka-ukalarimni, atrofimdagi insonlarni orzu-havaslari albatta esimga kelishi boshladi. Ularning ovozlari mani miyamda jaranglab kelishi boshladi. Ota-onamning ovozlari to'g'risida gapirsam, albatta ular hikmat shu davlatda biz davlat ichida ishladik shuncha yildan beri. Sen ham davlatimizga xizmat qilishing kerak, katta-katta lavozimlarda ishlab, muvaffaqiyatga erishing kerak degan ovozlarini eshitdim. Ya'ni shu ovozlar menga keldi. Bir akam, o'zimdan katta akam, oilamizda birinchi bo'lib tadbirkorlik qilishni boshlaganlar va ularni tadbirkorlik yo'llarini kuzatib borishni boshladim va kuzatib borishga imkoniyatim bo'ldi. Ular aniq loyihalar, aniq daromad, daromadga erishish, aniq kundalik maqsadlar qo'yishlarini ko'rdim. Boshqa tarafdan u payt bizda hali unaqa internet, YouTube, ijtimoiy tarmoqlar orqali o'z qahramonlarimizga ega emas edik. Ya'ni tasavvur bo'lishi uchun sizlarda 90-yillarning oxirida, 2000-yillarning boshlarida biz uchun biz ilhom oladigan, ruhlantiradigan qahramonlar asosan kitobdagi qahramonlar bo'lardi yoki u yoki bu bizni taniydigan insonlar. Ularni ham dunyoqarashi, ularni maqsad qo'yish ko'nikmalarini hali bilmasdik. Shuning uchun 2006-yili shu 2000-yildan keyin universitetni bitirgandan keyin ozgina davlat ishida ishlaganimdan keyin xususiy sektorga o'tishga qaror qabul qildim va xususiy sektorda o'zimni qadamlarimni bosishni boshladim. Hozirgi kunda Hikmat Abdurahmonov nima bilan shug'ullanadi deb so'raydigan bo'lsanglar, men shu bir nechta kompaniyamiz bor, sheriklarim bilan birgalikda HM Partners kompaniyalar guruhiga asos solganmiz va bu HM Partners kompaniyalar guruhiga bizni bir nechta lizing kompaniyamiz, aniq aytsa 2 ta lizing kompaniyamiz bor. Lizing bu shu biznes bilan biznes orasida va biznes bilan iste'molchi orasida moliyaviy ijara. Bu chet elda ko'p rivojlangan, bizda ham mana oxirgi payt rivojlanayotgan biznes. Biz O'zbekistonda eng yirik lizing kompaniyalarini 10 taligiga kiramiz. Xususiylardan esa 5 ta kompaniyani ichiga kiramiz. Undan tashqari 2006-yilda endi ilk biznes qadamlarimni qo'ygan bizneslarimdan bu O'zbek-Xitoy savdoyini ta'sis qilganmiz. Xitoy bilan ish qilish boshlaganmiz. Xitoy bilan ilk savdo sotiq faoliyatini qilishni boshlaganmiz. Mani universitetlik davrimni qaraydigan bo'lsangiz, ko'proq shu tashqi iqtisodiy muloqotlar, tashqi iqtisodiy aloqalar bilan va keyin esa Buyuk Britaniyada St. Andrews universitetida xalqaro biznes sohasida magistraturani bitirganman. Shunga mani asosiy kasbim sifatida men o'zimga xalqaro biznes va tashqi dunyo bilan hamkorlik qilishni maqsad qilib qo'yganman. Endi nimaga bularni gapirayotganim, bugun sizlar bilan yarim soat ichida taxminan aynan inson nima uchun ish qilayotgani, qanday o'ziga maqsad qo'yadi, o'zini oliy maqsadi nima va qiziqishlari qanday, shunga bog'liq mavzu bo'lgani uchun men sizlarga o'zimni backgroundimni yoki o'zimni tajribamni va
yoshligimdan qo'ygan qadamlarim va dunyoqarashim to'g'risida bo'lishyapman. Shu xususiy hikoyalar va hodisalar asosida qanaqadir umumiylashtirib bir sizlarga ma'lumot bermoqchiman va shu ma'lumot sizlarga foydali bo'ladi deb umid qilib qolaman. Boshqa kompaniyalarimiz orasida meditsina uskunasini sotamiz, qurilish texnikasini sotamiz Xitoydan va boshqa bozorlardan. Ilg'or shu katta texnika sotuvchilaridan biri bo'lamiz va Longking'ga o'xshagan brand eksklyuziv dileri hisoblanamiz. Endi undan tashqari ijtimoiy tadbirkorlik faoliyatlarimiz ham bor. Bulardan coworking markazlarimiz. Ilk bor O'zbekistonda shu konsepsiyani rivojlanganlardan biri bo'lib hisoblanamiz. Chet elda ko'rgan, o'sha haligi chetga safarga chiqish to'g'risida gaplashdik. Ulardan ilhom olib, biz O'zbekistonda yangicha loyihalarni qilishni boshladik. Bu ham bizning asosiy mavzuyimizga kiradi. Chunki bu loyihalar daromad, faqat daromad olish uchun qilinmagan va birinchi navbatda daromad qilinish uchun qilinmagan loyihalar. Endi yana men hozir oxirgi payt ko'p vaqt ajratayotgan bu loyihani ustida ishlayotgan loyihamiz va ko'p meni va meni sheriklarimni vaqtimni va e'tiborimni va qiziqishimizni uyg'otadigan loyiha bu Team University, ya'ni xususiy ilk tadbirkorlik universiteti. LSBU Buyuk Britaniya universiteti bilan hamkorlikda shu universitetga ta'sis solganmiz. Undan tashqari kreativ agentligimiz bor va bir ikkita yana qo'shimcha loyihalarimiz bor, xususan global tadbirkorlik haftaligi. Bu hamma logotiplarni yoki brendlarni bilmadim shu ekran orqali ko'rasizlarmi yo'qmi, lekin internetda qidirsanglar, YouTube'da, ijtimoiy tarmoqlarda, Instagram, Facebook'da albatta bizning akkauntlarimiz bor. Batafsil tanishib, hikmat nima tajriba asosida gapiryapti degan savol chiqsa, sizlarda bemalol shu brendlarimizni topib, u yoqda qilayotgan marketing, sotuv, moliya yoki boshqa yechimlarimizni kuzatib, bugungi gapirayotgan mavzuyimiz bilan solishtirish imkoniyatingiz bo'ladi. Endi mana daromad, kelinglar daromad to'g'risida ozgina gaplashamiz. O'zi pul qanchalik muhim? Qanchalik pul biznes uchun muhim va qanchalik pul sizga muhim? Ta'sischi sifatida, jamoa faoli sifatida, biznes asos solgan yoki o'sha biznesga yollangan ishchi bo'lib ishlayotgan ishchi sifatida korxona qanchalik daromad keltirish kerak degan savolga javob berib ko'raylik. Mana men shu 15 yil taxminan tadbirkorlik faoliyatimni oladigan bo'lsak, undan oldin ma'lum bir oldi, sotdi, qanaqadir xizmatlar loyihaviy loyihalar qilganman. Ya'ni bir marta kirib, bir marta chiqadigan pul daromad topish tajribam bor. Lekin aynan tizimli biznes qilishni 2006-yildan boshlagan bo'lsam, mana 15 yil ichida men har xil bosqichlardan o'tdim desam bo'ladi. Chunki 2006-yilda 25 yosh yigit bo'lganman. 25 yosh yigit, endi uylangan, kichkina qiz farzandi bor. Va tasavvur qilinglar, men ham tasavvur qilaman, mana ekranimiz ro'parasida o'tirgan yosh singillarimiz, ukalarimiz taxminan men o'ylayman 18, 20, 24, 25 yoshdagi asosan yoshlar bo'lsa kerak deb o'ylayman. Xususan mana ijtimoiy tarmoqlarda, mana YouTube'da men kuzataman, YouTube'dagi maqsadli auditoriyam 90% aynan o'zbek tilida bilim olmoqchi bo'lgan auditoriyamni 90% 18 dan 34 yoshgacha. O'ylaymanki, bu ekran qarshisida ham aksariyat qismi 18 dan 24 yoshgacha. Aksariyat yoshlari shu taxminan men aytgan yoshda bo'lsa kerak. Endi o'shaning uchun men aytayotganim 25 yoshda men uchun albatta daromad topish birinchi o'rinlarda turgan. Chunki men o'zimni, oilamni, o'zimni moddiy xavfsizligim, o'zimni kelajagimni aniqlab berish va biz endi sharq mamlakatlarida ayniqsa jamiyatda ota-ona bilan aloqalar muhim, ota-onadan misol uchun pul so'rash, ota-onaga bog'liqlik bo'lish bu qandaydir norma bo'lgan. Lekin hali ham bilamizki, shunaqa bor ota-onasidan pul olish, bizda yoshlarga pul berib yordam berish an'anamizda bor. Lekin rivojlangan mamlakatlarni qaraydigan bo'lsangiz, 18 yoshdan keyin ular o'zini o'zi aravasini tortish kerak. Endi men 24-25 yoshimga kelganda albatta o'zim aravamni o'zim tortgim kelardi va oilam a'zolaridan moliyaviy mustaqil bo'lish mani oldimdagi eng dolzarb masala bo'lgan. Shuning uchun nima biznes qilishimdan qat'iy nazar, nima faoliyat qilishimdan qat'iy nazar, men uchun pul omili juda ham muhim bo'lgan.
Bu tabiiy. Menimcha sizga ham hozir men xuddi bir katta minbardan gapirayotganday tuyulishi mumkin sizga. Daromad muhim emas, daromad ikkilamchi deyishlarim sizlarga qanaqadir g'ashilarni keltirishi mumkin. Lekin men sizlarga berayotgan tajribam balkim bir yilda, balkim 2 yilda emas, balkim shu 5 yilda shu narsani ko'rishingiz mumkin va buni oldindan bilishingiz menimcha sizlarga yordam beradi. Boshida albatta bu to'g'risida ham bugun gaplashamiz. Moddiy xavfsizlik, moddiy boylik roli bor, lekin buyuk kompaniyalar, katta kompaniyalar, yirik kompaniyalar faqat daromad olish uchun qurilmaydi va buni ben sizlar bilan bugun muhokamasini qilmoqchiman. Marhamat, keyingi slaydga o'tamiz. Birinchi misol bu aynan siz yig'adigan jamoa. Mana o'zimni aytadigan bo'lsam, 2006-yil meni jamoamda kursdoshim, yana bitta biza birga xizmatga, mudofa xizmatiga borgan do'stim va o'zim o'kan bo'lardi. 4 kishi ishni boshlaganmiz. Va bu jamoada albatta hamma uchun pul topish muhim bo'lgan. O'kamdan tashqari ular bizga ozgina yordam berish uchun qo'shilganlar. Men ularga iltimos qilganim uchun. Lekin hammamiz uchun korxonani o'zini moliyaviy barqarorligiga chiqish va tez kelajakda daromad keltirish juda ham muhim savol bo'lgan. Lekin shunday gap borki, to'g'ri, sherikchilar endi boshlangan startupda odamlar ishqovoschilik uchun qiladi. Har doim ham pul rol o'ynamaydi. Lekin vaqt o'tgandan keyin yarim yil siz o'shini entuziazmida yoki qanaqadir ruhiy ko'tarilishida ish qilishingiz mumkin. Uzoq nari boring, yana 1 yil o'shani siz ishlatishingiz mumkin bu ishtiyoqni, bu ruhlanishni. Lekin mana ko'rasizki, yarim yil, 1 yil o'tgandan keyin baribir sizga daromad kerak. Bu va daromad to'g'ri yo'ldan ketayotganingizni belgilab beruvchi omil deb tasavvur qiling. O'tgan slaydda ham shu narsani ko'rsatmoqchi edim, ya'ni kelishlarga shuni tushuntirib bermoqchi edimki, daromad kelyaptimi biznesdan? Ayniqsa mana qandaydir startup fazadan siz yurib olganingizdan keyin daromad kelyaptimi? Demak, siz to'g'ri yo'ldan ketyapsiz degan ko'rsatkich. Agar siz yarim yil ishlayapsiz deya, 1 yil ishlayapsiz deya, lekin sizga hech daromad kelmayapti. Pullar xarajat qilyapsiz, reklama qilyapsiz, odamlarni ishga solyapsiz, lekin sizga yetarlicha savdo bo'lmayapti, yetarlicha siz выручка, ya'ni revenue olmayapsiz biznesingizdan. Va shu kelmayotgan mablag', demak, sizni ko'rsatayotgan xizmatingizda yoki tovaringizda qanaqadir kamchilik borligini bildiradi. Chunki siz maqsadli auditoriyangizga qo'ndira olmayapsiz. Ularni sizni tovar va xizmatlaringizni sifatliligi to'g'risida ma'lumot, demak, yetkazib bera olmayapsiz. Shuning uchun daromad bu biznesni to'g'ri tashkil qilinganini asosiy ko'rsatkich hisoblanadi. Lekin oxir maqsad emas va bu to'g'risida bugun gaplashamiz. Endi jamoa to'g'risida gaplashadigan bo'lsak, jamoa ham boshida siz misol uchun pul to'lab bozordan, mehnat bozordan ma'muncha 5 million pul to'lab yoki 10 million pul to'lab yaxshi menejer olishingiz mumkin. Ana nar boring, ana 30-40 millionga ishchi olishingiz mumkin. Lekin agar bu jamoa oylikdan boshqa naf ko'rmasa bu loyihadan, ertaga shunday holat bo'lishi mumkinki, siz bilan raqobat qilayotgan kompaniya o'sha malakali mutaxassisingizni olib ketib qolishi mumkin. Va bu ko'pincha bo'lgan, bizda ham bo'lgan, qo'shni bizani do'st kompaniyalarimiz, shu hamfikr insonlarimizda bo'lgan. Shuning uchun aytiladiki, kompaniyada albatta qadriyat bo'lish kerak. Bir, albatta kompaniyada oliy maqsad bo'lish kerak. Ikki, va albatta kompaniyani vision, ya'ni uzoqni ko'rib, o'sha siymosi bo'lish kerak. Kelajak siymosi bo'lish kerak. Nima uchun? Chunki inson ishga kelganida ma'lum bir yutuqga erishi, ma'lum bir jamiyatga foyda keltirish va ma'lum bir muvaffaqiyatni bir qismi bo'lay deb harakat qiladi. Shuning uchun bu narsa muhim. Mana bu slaydda ko'rsatilgan ma'lumot kabi, bu jamoa sizni boyitish uchun emas, aslo, ya'ni sizni boyitish uchun baland cho'qqilarni zabt etmaydi degan tezis. Ya'ni siz shu ta'sischi, siz top menejer, korxonaning rahbari sizdek, sizni shaxsiy manfaatingiz va shaxsiy boyligingizni oshirish uchun ishlamaydi. Kompaniyani kuchli jamoasi qandaydir boshqa yirik va jamiyatga foyda keltiradigan, iste'molchiga qadriyat yaratadigan maqsadlar bo'lsa, shularga ishonib ishlashi mumkin, ehtimol kattaroq. Iste'molchiga qaytaylik. Endi iste'molchi ham sizni boyitish maqsadida mahsulotingizdan foydalanmaydi.
mana aytaylik men texnika sotib olaman deya qurilish texnikasi sotib olaman va qurilish yuklagichlarimni aman hikmatni boyitish uchun olaman, hikmatni ishi yaxshi bo'lsin deb xafa bo'laman ba'zilarda, lekin unday maqsadlarda kelishmaydi. Albatta iste'molchi o'zini nafini o'ylaydi. O'zini qanaqadir muammosini siz qondira bilsangiz, o'sha yuklagich bilan yoki meditsina uskunasi bilan yoki o'sha coworking xizmatlaringiz bilan o'shandagina sizni xizmatlaringizdan va tovarlaringizdan foydalanish mumkin. Ko'ryapsizmi? Demak, daromad bu to'g'ri taklif qilingan qadriyat, to'g'ri taklif qilingan xizmat va jamiyatdagi qandaydir muammoni hal qilish hisobiga sizga doimiy ravishda keladigan kompensatsiya, ya'ni moddiy kompensatsiya. Shuni to'g'ri tushunib qabul qilishimiz kerak. Endi mana qarang, siz shunday bir buyuk bir Maslow piramidasi degan shu instrument bor psixologiyada, uni sizlarga taklif qilaman. Menimcha bu piramida to'g'ri, ancha oldin o'ylab topilgan, to'g'ri, unda ham kamchilik topish mumkin, lekin insonni ehtiyojlarini aniq ko'rsatib bergan piramida hisoblanadi. Va nazariyada ko'pincha jahon nazariyasida buni misol sifatida olishadi. Ya'ni sizni inson sifatida ehtiyojlaringiz piramidani xuddi bir cho'qqisidan fundamentigacha bo'lgan shu bosqichlari kabi o'sib boradi. Endi siz birinchi qadamdan boshlaganingizdan keyin, birinchi qadamda aytaylik, siz mana endi misol uchun yosh, o'sha haligi bizni aytgan portretimizga to'g'ri keladigan insonsiz. Siz endi uylandingiz, endi mana endi farzandingiz bo'ldi men kabi. Birinchi navbatda sizga nima kerak? Albatta sizga uy joy kerak, to'g'rimi yo'qmi? Ya'ni o'zingizni uyingiz kerak. Men ham xuddi o'sha yoshimda oldimda maqsad turgan, o'zimni kichkina bo'lsa ham uyim bo'lsin. Endi qachongacha men otam bilan onam bilan yashayman, baribir ular ham misol uchun mustaqilligimni xohlashadi va mustaqil o'zimni kichkina bo'lsa ham ro'zg'orimni qaynatishni o'rganishimni xohlashadi. Endi ayniqsa g'arb mamlakatlarida shunaqa, bizda ham shu narsa mana ko'ryapmizki, ota-onalar o'zligi yetishyapti. Ilgari aytishardiki, yo yonimda bo'lsin farzandim. Lekin hozir ko'pchilik progressiv ota-onalar aytishyaptiki, yo u o'zini shaxsiy hayotini o'zi belgilasin. Turmush o'rtog'i bilan birgalikda o'zini kichkina bo'lsa ham qozonni qaynatsin. Ya'ni ilk pog'ona bu o'zingizni ustki kiyimingiz, o'zingizni boshingiz ustida misol uchun shu uyingiz bo'lishi, kvartirangiz bo'lishi, uy bo'lishi va oziq-ovqat, ya'ni o'zingizni asosiy ehtiyojlaringizni qondira bilish qobiliyatingiz bo'lishi kerak va bundan Maslowni eng quyi bosqichi, quyi qismi, fundamenti shakllanadi. Undan keyin nima bo'ladi? Kiyimlaringizni olganingizdan keyin, xavfsiz bo'lganingizdan keyin, ya'ni sizni hayotingizga hech narsa xavf tug'dirmaydi, o'zingizni kiyimlaringizni olasiz, o'zingizni uy joyingiz bor, o'zingizni demak inson sifatida yuksalishni boshlaysiz. Chunki bu yerda siz eng asosiy ehtiyojlaringizni qondirib olganingizdan keyin, uyli, joyli, mashinali bo'lganingizdan keyin nima qilamiz? To'g'ri, o'zimizni rivojlanishimizga pul sarflashni boshlaymiz. Mana hozir O'zbekiston iqtisodiyotini oladigan bo'lsak, 35 million aholimiz bor. 35 million aholining ichida ancha munchasi yoshlar. Yarmini bemalol aytsa bo'ladi, yoshlar tashkil qiladi. Va ular xuddi shu Maslow piramidasidan hozir tepaga ketayotgan kabi, hozir mana ta'lim olish uchun yangi imkoniyatlar paydo bo'lyapti. Mana mashhur kurs buni dalili, isboti. Demak, bilim olish uchun to'g'ri, iloji bo'lsa yaxshi oliy ta'lim oling, Tim universitetiga boring, aytgandek. Undan tashqari siz oliy ta'limingizni olganingizdan keyin magistraturaga borgingiz keladi. Chet elga o'qishga chiqasiz, Buyuk Britaniyaga, Amerikaga misol uchun. Undan keyin kimdir PhD qilgisi keladi. Ya'ni siz saviya darajangizni, taraqqiyot darajangizni, aynan o'zingizni intellektual darajangizni oshirgingiz keladi. Keyin esa undan keyin turadigan narsa bu aynan jamiyatga xizmat qilish. Aynan jamiyatda ozgina bo'lsa ham qandaydir muammolarni hal qilish. Aynan o'zingizni jamiyatda o'rningizni egallash va qandaydir iz qoldirish eng yuqori cho'qqisida jamiyatda, misol uchun aytaylik, Hikmat yoki Ergash yoki Shahnoza yoki Nargiza jamiyat uchun foydali inson degan gapni eshitish bizani qulog'imizga eng shirin gap. Shuning uchun biz korxonamizni qurayotganimizda ham daromad uchun qildim bu narsani. Men maza qilib foyda ko'ryapman
degan yuksalish muammolar yoki yuksalish g'oyalari uchun yirik kompaniya qurishingiz qiyin. Kichkina qanaqadir biznes qurishingiz mumkin, lekin uni tarmoqqa aylantirmoqchi bo'lsangiz, butun respublikaga xizmat qiladigan qilmoqchi bo'lsangiz, hattoki boshqa mamlakatlarga chiqmoqchi bo'lsangiz, albatta daromaddan tashqari boshqa muhim ijtimoiy yoki boshqa iqtisodiy jamiyatni muammolarini hal qilishga qaratilganligingiz sizni porloq kelajagingizni belgilab beradi. Endi keling o'sha haligi Maslow piramidasida aytilgan eng yuqori cho'qqisidagi inson bu dunyoga nimaga keldi degan savolni savolga javob berishga harakat ko'raylik. Mana bugun kecha shu hafta davomida O'zbekistonga juda ham ko'p qo'shni mamlakatlardan tadbirkorlar keldi. Xususan Rossiyadan kelishdi, mana Qozog'istondan, mana Margulan Sesenbay degan juda mashhur tadbirkor bilan gaplashdik. Va bu insonni menga yoqadigan taraflari ularni shu materiallarni YouTube'dan, Telegram'dan qarab ko'rsangiz bo'ladi. Aksariyat rus tilida, lekin hozir o'zbek tiliga ham sekin-sekin o'girilmoqda. Shu inson Margulan aytadiki, "Men hayotimda hozirgi kunda 50 dan yosh oshgan maqsadlarim va oliy maqsadim uchun yashayman. Agar u yoki bu ish meni maqsadlarimga to'g'ri kelmasa, oliy maqsadimga to'g'ri kelmasa, men filtrdan o'tkazib yuboraman, chiqarib yuboraman" deb javob bergan. Menga bu gaplari boshida endi umumiy gapdagi tuyuldi, lekin o'tirib aynan batafsil tushuntirib berganlaridan keyin men tushundimki, bu rostdan ham hayotimizdagi vaqtimiz, eng qadrli resursimiz bu vaqt. Vaqtni to'g'ri taqsimlashga yordam beruvchi juda ham yaxshi formula yoki qurolligini men o'zimga tushunib yetdim va shularning yordamida mana yarim yil ichida o'zimni oliy maqsadimni aniqlash ustida ishladim. Albatta, ular kabi ancha chuqur ichiga kirganim yo'q, lekin birlamchi o'zimga shakllantirish imkoniyatim bo'ldi. Va shuning uchun men o'ylaymanki, ham biznesda, ham insonning o'zida oliy maqsad bo'lishi kerak. Korxonamizni oliy maqsadi, mana sizlar bilan o'rtoqlashaman, HM Partners kompaniyasini oliy maqsadi sizga aniq misol bo'lish uchun O'zbekistonning kichik va o'rta biznes egalarini tashqi dunyo bilan tanishtirish va tashqi dunyo bilan O'zbekistondagi tadbirkorlar va biznes hamjamiyatining o'rtasida ko'prik funksiyasini bajarish deb o'zimizga belgilaganmiz. Ya'ni biz tashqi dunyo bilan ishlashda yordam beramiz. Birinchidan, o'zimiz shu narsaga o'qiganmiz. Ikkinchidan, bu narsaga ehtiyoj bor rostdan ham, chunki bizning tadbirkorlar hali ko'p chet elga chiqishmagan, katta tajribasi yo'q bu masalada. Va biz aynan O'zbekistondagi biznes iqlimi shu orqali yaxshilanishiga ijobiy ta'sir qilishimizga ishonamiz. Va shuni hisobiga mana men uchun ham shu savol, nimaga bu shu aynan kursda ishtirok etyapman? Chunki menga yoshlarni bilimli bo'lishi befarq emas. Va shuning uchun bizni korxonamizni portfoliosini qaraydigan bo'lsanglar, barcha biznes loyihalarimiz jamiyatga va biznesga, kichik va o'rta biznesga u yoki bu tarafdan foyda keltirishiga ishonamiz. Bu bizning coworkinglarimiz bo'lsin, bu bizning universitetimiz bo'lsin, bu bizning qanaqadir ijtimoiy loyihalarimiz, global tadbirkorlik haftaligi bo'lsin, O'zbek-Xitoy savdo umumiy faoliyati va boshqa o'zimiz shaxsiy tashabbuslarim ham shu narsaga qaratilgan. Bu to'g'risida ozgina kechroq yana gaplashamiz. Mana hozir keyingi slaydda mening oliy maqsadim degan savolga javob bermoqchiman. Misol tariqasida sizlarga shu narsani o'zimni oliy maqsadim bilan o'rtoqlashmoqchiman va o'ylaymanki, sizlarga o'zingizni oliy maqsadingizni va biznesingizni oliy maqsadini belgilash uchun qaysidir ma'noda turtki bo'lishiga ishonaman. Endi Hikmat Abdurahmonovning oliy maqsadi nima degan savol bo'ladigan bo'lsa, men sizlarga aytaman. Manda, demak, asosiy maqsadim, oliy maqsadim baxtli va mazmunli hayot kechirish, muvaffaqiyatli tadbirkor faoliyati bilan shug'ullanish va O'zbekistondagi biznes iqlimini yaxshilanishiga hissa qo'shish. Ya'ni mana qaranglar, oliy maqsadimni qarab chiqadigan bo'lsak, birinchi navbatda men o'zim va oilam bilan birgalikda baxtli hayot kechirmoqchiman. Unda mazmunli, ya'ni mazmun bo'lishini xohlayman. Va undan keyin tadbirkorlik faoliyatini muvaffaqiyatli olib borish men uchun asosiy kasbligini ta'kidlayapman. Va bu kasbim orqali va o'zimni qilayotgan ijtimoiy yoki biznes loyihalarim orqali O'zbekistondagi biznes iqlimi yaxshilanishiga ijobiy ta'sir ko'rsatish. Endi shu oliy maqsadim, ya'ni baxtli va mazmunli hayot kechirish,
tadbirkorlik faoliyatini muvaffaqiyatli olib borish va shu orqali O'zbekistondagi biznes iqlimini yaxshilash va unga shunga hissa qo'shish degan shu mana demak shu ibora menga filtr bo'lib, menga yordam beradigan omil bo'lishiga ishonaman va shu narsaga harakat qilaman. Endi sizlarda oliy maqsad bormi degan savol. Sizning biznesingizda oliy maqsad bormi? Endi boshlayotgan loyihangiz qanday oliy maqsad uchun xizmat qiladi degan savolni berishingiz o'zingizni kichik me'yordagi kompaniyadan kattaroq hajmda va ijtimoiy qanaqadir jamiyatga foyda keltiradigan va shu mamlakatda yoki keyinchalik mintaqada muvaffaqiyatga erishishingizga tizimli yordam berishiga ishonaman. Qanday buni topish mumkin? Bu biznesni eng topishni eng oson yo'li bu sizga yoqadigan ishni tanlash. Mana ba'zi insonlar mana shu onlayn kurslarni yozishdan mazza qilsa, ularni biznesi bu ertaga bemalol o'sishi mumkin. Kimdir uchun aytaylik, misol uchun qandaydir ishlab chiqarish, hunarmandlik bo'lsa, o'sha hunarmandlikni katta biznesga aylantirish mumkin. Albatta, zamonaviy qonun qoidalarga ularni inobatga olgan holda, chunki hozir internetning roli katta, onlayn savdo, raqamli savdoni rollari oshib boryapti. Ya'ni biz 20-chi asr yoki 19-chi asr qonun qoidasi va tamoyillari asosida emas, 21-chi asr qonun qoidasini asosida o'zimizni oliy maqsadimizni tanlab, o'zimizni qiziqishlarimiz va hobbi, kimdadir hobbi bo'lishi mumkin, shuni biznesga aylantirish imkoniyatingiz ko'proq bo'lishi mumkin. Nimaga degan savol beradigan bo'lsangiz, chunki bu biznesingizni siz vaqtni sanamay qilishingiz mumkin va bundan rohat olishingiz kerak. Albatta, bu narsaga jamiyatda ehtiyoj bo'lsa va jamiyatda shu narsa hozirgi kunda kerak bo'lsa, albatta o'sha haligi bizni boshida eslagan daromad keladi va shu daromad orqali siz biznesingizni porloq kelajagini qurish imkoniyatingiz bo'ladi. O'shaning uchun mana sizlarga uy vazifam, sizlarga beradigan kichkina topshirig'im shu mashg'ulotni o'zingiz bilan o'tkazing. Va bu uchun xohlasangiz mani YouTube kanalimga kirib ko'rishingiz mumkin. Men alohida oliy maqsad to'g'risida olgan ko'rsatuvlarim bor, o'shalar bilan tanishishingiz mumkin yoki xohlasangiz shu so'zlarni kiritib turib boshqa qiziqarli va ma'lumot beradigan O'zbekiston mahalliy yoki chet el tadbirkorlarining fikrini olib, ularni asosida o'zingizni oliy maqsadingizni belgilashingizga harakat qiling. Men iymonim komilki, shu jumlani shakllantirganingizdan keyin sizni oldingizda ish rejasi paydo bo'lishi ehtimoli oshadi va aniq qadam qo'yish imkoniyatingiz paydo bo'ladi. Ungacha siz xuddi bir xayol surib yurgan inson kabi maqsadlaringizni aniq qilmasdan yutuqlarga erishishingizga aniq dadil qadam qo'yishingizga asos yoki yo'l xaritasi yetishmay turgandek bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Mana bugungi gaplashgan mavzuyimiz yoki shu mavzuyimizni davomida yana qo'shimcha ma'lumot olish xohlasangiz, marhamat bizni resurslarimizga kirib, o'tdan yana ham batafsilroq ma'lumot olishga harakat qiling.